Assalomu alaykum aka uka, opa singillar. Xizmatinglarga taksilarimiz bor. Moskvadan Piterga, Piterdan Moskvaga. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilinglar aka ukalar. Adresinglardan olib, adreslarga olib boramiz kelishilgan narxlarda. Platniy yo'llardan yuramiz. Постоянный platniy yo'llardan yuramiz aka ukalar. Murojaat shu mana shu nomerlarga telefon qilinglar. Hamma informatsiyalarni, hamma nima kerak bo'lsa aytib, shopirlar tushuntirib, hamma yoqda adresinglarni bilib, narxlarini aytadi. Tanlovlarda adashmanglar aka ukalar. Водитель bolalarni прямой nomeriga telefon qilinglar. Moskva Piter, Piter Moskva. Mana platniy yo'ldan zapravkadamiz hozir. Narigi betda ham zapravka bor mana. Gazprom. Так что aka ukalar обращаться qilaverasizlar ekrandagi nomerlarga. Moskvadan Piterga, Piterdan Moskvaga. Har kuni bor reyslarimiz. Har xil mashinalar bor. Kimda kim ketadigan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Aka ukalar like, podpiska bosib qo'yinglar iltimosdan. Boshqa yurtdoshlar ham ko'radi, xudo xolasa bu videolarni. Kim taksi istab yurgan bo'lsa YouTube'da ko'radi. Mana chiroyli joylardamiz. Lesda o'rtasida deydimi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.